Ustozlarga, o'qituvchilarga sovg'a bermang. Ularga moddiy narsalar hadya qilmang. Siz o'quvchisiz, talabasiz, xayolingizni, kuchingizni, e'tiboringizni bilim olishga sarflang. Bayramlar yaqinlashyapti, bayramlar o'tyapti, tug'ilgan kunlari keladi. Hech qanaqa sovg'a berishga majbur emassiz. Ularga nima uchun sovg'a bermaslik kerak? Birinchidan, bu narsa ularda bir boqimanda kayfiyat rivojlanishiga sababchi bo'lib qoladi. Darslarga kirib, o'zini dardini aytadigan odatlar paydo bo'lib qoladi. Ikkinchidan, ular yaxshi maosh bilan ta'minlangan hozir. Hech qachon millioner inson milliarder odamga olib borib ehson qilmaydi. Ehson qilgisi kelsa, ko'chadagi supuruvchiga yoki bir jismoniy nuqsoni bor insonlarga sovg'a qiling. Cho'ntagingizda 1000 so'm pulingiz bo'lsa ham, uni bilimga sarflang, qalam sotib oling. Ustozlarni qanday xursand qilish kerak? Ustozlarda bir Aysdan 9 olib yoki bir olimpiadada yaxshi yutuqlar erishib, xalqaro bir natijalarni qo'lga kiritib yoki bir yangi kashfiyot yaratib ustozlarni xursand qilishimiz kerak. Mana o'shanda, mana shunday qilsak, bizni bilim kemamiz oldinga olg'a siljiydi. Xulosa qilamiz. O'zbekistonimiz gullab yashnasin. Assalomu alaykum O'zbekiston.